Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. SSSR davrida o'qigan, ya'ni Sovet davrida institut, texnikum, bilim yurti, kasb, hunar o'quv yurtida ta'lim olgan pensionerlarni haqiqatan ham kutilmagan syurpriz kutishi mumkin. Bu syurpriz kimlargadir pensiya miqdori qayta ko'rib chiqilishi, kimlargadir ish staji yetishmayotgan davrlarni tiklash. Kimlargadir esa aksincha hujjatlarda muammo chiqishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Bu ma'lumot juda muhim, chunki bugun pensiya olayotgan ko'plab otaxon va onaxonlar, shuningdek yaqin yillarda pensiya chiqadigan fuqarolar o'zlarining Sovet davridagi o'qish yillari pensiya hisobida qanday rol o'ynashini to'liq bilishmaydi. Ba'zan odam 3 yil, 4 yil, hatto 5 yil o'qigan bo'ladi. Lekin bu davr hujjatlarda to'g'ri aks etmagani uchun pensiya hisobida e'tiborga olinmay qoladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki men bu kanalda pensiya, nafaqa, staj, ish haqi, hujjatlarni tiklash va davlat idoralari bilan to'g'ri ishlash bo'yicha aniq va amaliy ma'lumotlar berib boraman. Men avvalo masalaning ildizini oddiy qilib tushuntiraman. SSSR davrida ko'pchilik odamlar maktabdan keyin texnikumga, bilim yurtiga, institutga yoki oliy o'quv yurtiga kirgan. O'sha paytda odamlar o'qish ham stajga kiradi. Diplom bo'lsa yetadi. Mehnat daftarchasida yozilgan bo'lsa bo'ldi deb o'ylashgan. Chunki Sovet davrida hujjat yuritish tizimi boshqacha edi. Ko'p ma'lumotlar qog'oz arxivlarda saqlangan. Ayrim joylarda esa o'quv yurtining nomi bir necha marta o'zgargan yoki umuman boshqa tashkilotga qo'shilib ketgan. Bugun esa vaziyat o'zgargan. Pensiya hisob kitobida hujjatlarning aniqligi juda katta ahamiyatga ega. Davlat organlari ko'proq elektron bazaga tayanadi, lekin Sovet davrida olingan ta'lim, ayniqsa 1970, 1980, 1990 yillar boshidagi hujjatlar ko'pincha elektron bazada to'lib ko'rinmaydi. Shu sababli odamda diplom bor. Lekin pensiya organida o'sha davrni tasdiqlovchi yetarli ma'lumot bo'lmasligi mumkin. Mana shu yerda syurpriz boshlanadi. Kimdir pensiyaga chiqqaniga 5 yil bo'lgan, lekin institutda o'qigan 5 yili stajga kiritilmaganini keyin bilib qoladi. Kimdir texnikumda o'qigan davri noto'g'ri sana bilan yozilganini ko'radi. Kimdir mehnat daftarchasida o'qishga yuborildi degan yozuv bor, lekin diplom nusxasi yo'q. Kimdir esa aksincha o'qish davrini stajga qo'shib bo'lmaydi deb o'ylab yurgan, ammo hujjatlarni tekshirtirganda ma'lum shartlar bilan bu davr hisobga olinishi mumkinligi aniqlanadi. Men bu mavzuda eng muhim narsani alohida aytaman. Hamma o'qish davri avtomatik ravishda pensiyaga qo'shiladi degan gap noto'g'ri, lekin SSRda o'qigan yillar hech qachon hisobga olinmaydi degan gap ham noto'g'ri. Hammasi qaysi yillarda o'qiganingizga, qaysi shaklda o'qiganingizga, o'sha davrni qanday hujjat bilan tasdiqlashingizga va pensiya hisobingizda bu davr oldin inobatga olingan olinmaganiga bog'liq. Asosiy qism 1. Kimlar e'tibor berishi kerak va kimlar xavotir olmasa bo'ladi? Birinchi toifa SSSR davrida kunduzgi shaklida o'qigan pensionerlar. Masalan, siz 1972-yilda texnikumga kirib, 1972-yilda bitirgansiz. Yoki 1994-yilda institutga kirib, 1999-yilda diplom olgansiz. Agar bu davr sizning pensiya hujjatlaringizda hisobga olinmagan bo'lsa, ayrim holatlarda uni umumiy stajni aniqlashda ko'rib chiqish mumkin. Ayniqsa sizning mehnat faoliyatingiz o'qishdan oldin boshlangan bo'lsa yoki o'qishdan keyin darhol ishga joylashgan bo'lsangiz, hujjatlar zanjiri muhim bo'ladi. Masalan, real hayotga yaqin bir vaziyatni olaylik. Toshkent viloyatida yashovchi fuqaro 1976 yilda zavodda 1 yil ishlagan. Keyin 1977 yilda texnikumga kirgan. 1990 yilda bitirgan. 1990 yil oxirida yana ishlab ketgan. Pensiya tayinlanganda faqat zavoddagi va keyingi ish yillari hisoblangan. Texnikumdagi 4 yil esa alohida tekshirilmagan. Agar fuqaro diplom, arxiv ma'lumotnomasi, o'qishga qabul qilingan va bitirgan sanalarni tasdiqlovchi hujjatlarni topsa, uning ish staji qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Bu esa pensiya miqdoriga ta'sir qilishi ehtimoli bor. Ikkinchi toifa. Mehnat daftarchasida o'qish haqida yozuv bor, lekin pensiya hisobida bu davr ko'rinmayotgan odamlar. Ko'p mehnat daftarchalarida falon institutga o'qishga qabul qilindi, falon texnikumni tugatdi degan yozuvlar bo'ladi. Lekin shuni biling. Mehnat daftarchasidagi yozuvning o'zi har doim ham yetarli bo'lavermaydi. Ba'zan pensiya organi qo'shimcha hujjat so'rashi mumkin.
diplom nusxasi arxiv ma'lumotnomasi buyruqdan ko'chirma. O'quv yurtining voris tashkilotidan tasdiq. 3-toifa sobiq ittifoqning boshqa respublikalarda o'qiganlar. Masalan, kimdir Moskvada, Leningradda, Kiyevda, Minskda, Olmaotada, Bishkekda, Dushanbeda yoki boshqa shaharda o'qigan. Bugun bu hujjatlarni olish qiyinroq bo'lishi mumkin, chunki arxiv boshqa davlatda qolgan, lekin bu imkonsiz degani emas. Odatda diplomning nusxasi notarial tasdiqlangan tarjima, o'quv yurtining hozirgi nomi, arxiv so'rovi va ayrim hollarda konsullik orqali murojaat qilish kerak bo'ladi. Men amaliyotda shuni ko'p ko'raman. Odam hujjat topish qiyin deb qo'l siltaydi. Lekin to'g'ri so'rov yuborilganda ilk 2 oy ichida javob keladi. 4-toifa pensiyasi juda kam chiqqan va staji chegaraviy bo'lgan fuqarolar. Masalan, erkak kishida umumiy staj 24 yil 6 oy deb hisoblangan. Ayol kishida esa 19 yil 8 oy deb olingan. Agar Sovet davridagi o'qish yillari hujjat bilan tasdiqlansa va amaldagi tartib bo'yicha inobatga olinadigan bo'lsa, bu odamning umumiy staji sezilarli o'sishi mumkin. Staj oshishi esa ayrim hollarda pensiya miqdoriga, qo'shimcha ustamalarga yoki pensiya huquqini aniqlashga ta'sir qiladi. 5-toifa yaqinlari vafot etgan bo'lsa ham. Bu o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki boshqa masalalarda hujjat tekshirtirayotgan oilalar. Masalan, ota-onangiz SSSR davrida institutda o'qigan, keyin uzoq yillar ishlagan. Ularning hujjatlari oilaviy arxivda saqlanayotgan bo'lishi mumkin. Ba'zan meros nafaqa o'quvchisini yo'qotganlik masalalarida ham mehnat faoliyatini va stajni tasdiqlash zarur bo'ladi. Endi kimlar ortiqcha xavotir olmasa bo'ladi. Agar sizning pensiya hujjatlaringiz oldin to'liq tekshirilgan bo'lsa, o'qish davri pensiya tayinlashda allaqachon hisobga olingan bo'lsa, diplomangiz va arxiv hujjatlaringiz pensiya ishida mavjud bo'lsa, unda vahimaga tushishga hojat yo'q. Lekin men baribir bir narsani maslahat beraman. Pensiya ishingizda aynan qaysi yillar hisobga olinganini bir marta yozma ravishdan aniqlab qo'ying. Chunki og'zaki hammasi joyida degan javob bilan rasmiy yozma ma'lumotning farqi katta. Raqamli misol keltiraman. Faraz qilaylik, ayol kishi 1900-yildan 1905 yilgacha institutda kunduzgi o'qigan, 1905 yildan 2005 yilgacha ishlagan. Pensiya hisobida faqat 30 yil ish davri ko'rsatilgan. Agar uning o'qish davri tegishli tartibda stajga qo'shilishi mumkin bo'lsa, umumiy staj 35 yilga yaqinlashadi. Bu har doim pensiyani keskin oshiradi degani emas, chunki pensiya miqdori faqat stajga emas, ish haqi ko'rsatkichlariga ham bog'liq. Lekin stajning oshishi baribir hisob-kitobda ahamiyatga ega. Yana bir misol. Erkak kishi 1972 yilda Hunar texnika bilim yurtida o'qigan. 1974 yilda zavodga ishga kirgan. 1990 yillarda korxona yopilgan. Mehnat daftarchasida ayrim yozuvlar noaniq. Pensiya tayinlanganda ayrim davrlar chiqarib tashlangan. Agar u bilim yurtidan ma'lumotnoma, zavod arxividan ish haqi va ishga qabul qilish buyruqlarini topsa, nafaqat o'qish davri, balki ish davri ham tiklanishi mumkin. Natijada pensiya qayta hisoblanishi ehtimoli paydo bo'ladi. Birinchi nozik jihat. Kunduzgi ta'lim bilan sirtqi yoki kechki ta'lim bir xil baholanmasligi mumkin. SSSR davrida ko'pchilik ishlagan holda sirtqi o'qigan. Agar odam sirtqi o'qigan bo'lsa, u davr odatda alohida o'qish davri sifatida emas, balki shu paytdagi ish joyi orqali stajga kirgan bo'ladi. Ya'ni siz 1903 yildan 1980 yilgacha sirtqi institutda o'qigansiz, lekin shu yillarda maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagansiz. Bunday holatda asosiy staj o'qish bo'yicha emas, ish bo'yicha hisoblanadi. Shuning uchun men 5 yil o'qidim, yana 5 yil qo'shib bering deyish to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Chunki o'sha 5 yil allaqachon ish staji sifatida hisoblangan. Ikkinchi nozik jihat, diplom borligi yetarli bo'lmasligi mumkin. Diplomda odatda bitirgan sana bo'ladi, lekin qabul qilingan sana aniq ko'rsatilmasligi mumkin. Pensiya organi esa aniq davrini bilish kerak. Qaysi sanadan qaysi sanagacha o'qigansiz. Shuning uchun arxiv ma'lumotnomasi juda muhim. Unda falonchi 1979 yil 1 sentabrdan 1903 yil 30 yilgacha kunduzgi bo'limda ta'lim olgan kabi aniq yozuvi bo'lsa, hujjat kuchliroq bo'ladi. Uchinchi nozik jihat, o'quv yurti nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Masalan, siz Toshkent Politexnika institutida o'qigansiz. Bugun u boshqa nomdagi universitet tarkibida bo'lishi mumkin. Yoki texnikum kollejga, keyin boshqa ta'lim muassasasiga aylangan. Bunday vaziyatda bunday o'quv yurti yo'q deb o'ylamang, voris tashkilotini topish kerak.
Agar voris tashkilot bo'lmasa, hujjatlar davlat arxiviga topshirilgan bo'lishi mumkin. 4-nozik jihat, harbiy xizmat. O'qish va ish davrlari bir-biriga ust tushmasligi kerak. Ba'zan hujjatlarda sana xatoligi bo'ladi. Masalan, diplom bo'yicha o'qish 1940-yil iyungacha davom etgan. Mehnat daftarchasida esa ishga 1940-yil may oyida qabul qilingan deb yozilgan. Bir oy ustma-ust tushsa, pensiya organi aniqlik kiritishni so'rashi mumkin. Bu katta muammo emas, lekin tuzatishsiz qoldirilsa. Davrning bir qismi hisobdan chiqarilishi mumkin. 5-nozik jihat, familiya o'zgargan bo'lsa, hujjatlar zanjiri to'liq bo'lishi shart. Ayollar orasida bu juda ko'p uchraydi. Diplom qizlik familiyasida. Pasport turmushdan keyingi familiyada, mehnat daftarchasida esa yana boshqa imlo bilan yozilgan bo'ladi. Bunday holatda nikoh guvohnomasi familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat. Ayrim hollarda FHD yo ma'lumotnomasi kerak bo'ladi. Agar familiya bir harf farq bilan yozilgan bo'lsa ham, masalan Karimova va Karimova yoki ruscha hujjatda Kadrova, o'zbekcha hujjatda Qodirova bo'lsa, buni e'tiborsiz qoldirmang. 6-nozik jihat. O'qish davri stajga qo'shilsa ham pensiya oshishi har doim katta bo'lmaydi. Men buni ochiq aytaman, chunki odamlarda noto'g'ri kutish bo'lmasligi kerak. Pensiya miqdori odatda bir nechta omilga bog'liq. Umumiy staj, ish haqi bazasi, pensiya turi, eng kam mehnat haqi yoki bazaviy hisoblash miqdoriga bog'liq normalar, qo'shimcha imtiyozlar va boshqa holatlar. Shuning uchun 4 yil o'qish qo'shildi degani pensiya 2 barobar oshadi degani emas. Lekin ayrim fuqarolarda aynan shu 305 yil yetishmayotgan bo'lsa, ta'siri sezilarli bo'lishi mumkin. 7-nozik jihat. Qayta hisoblash hamma vaqt o'tgan yillar uchun to'liq qaytarib beriladi degani emas. Ko'pincha odam, men 10 yildan beri kam pensiya olibman, endi hammasini qaytarib berishsin deb o'ylaydi. Amalda esa qayta hisoblash qaysi sanadan qanday ariza bilan, qanday asosda amalga oshirilishi qonunchilik tartibiga bog'liq. Shuning uchun arizani kechiktirmaslik kerak. Hujjat tayyor bo'lsa, bugun murojaat qiling. Har bir oy muhim bo'lishi mumkin. 8-nozik jihat arxiv hujjatlarida o'qigan emas, talabalar safida bo'lgan yoki bitirgan kabi iboralar bo'lishi mumkin. Bunday ma'lumotnomani olganda unda ta'lim shaxli ko'rsatilganiga e'tibor bering. Kunduzgi, kechki, sirtqi. Agar bu yozilmagan bo'lsa, pensiya organi yana aniqlashtirish so'rashi mumkin. Shuning uchun arxivga so'rov yozganda boshidanoq kunduzgi bo'limda ta'lim olgan davrini, qabul qilingan va bitirgan sanalarini, buyruq raqamlarini ko'rsatib berishingizni so'rayman deb yozish kerak. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Bu qismni albatta yozib oling yoki yaqinlaringizga yuboring. Birinchi qadam uy arxivingizni tekshiring. Diplom ilovasi, mehnat daftarchasi, harbiy bilet, eski pasport nusxalari, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar, o'qishga yuborilganlik haqidagi yo'llanma, stipendiya daftarchasi, komsomol bileti. Eski buyruq nusxalari bo'lsa, hammasini bir joyga yig'ing. Ba'zan odam oddiy qog'oz deb o'ylagan hujjat keyin eng muhim dalilga aylanadi. Ikkinchi qadam, pensiya bo'limiga murojaat qilib, pensiya ishingizdagi hisobga olingan staj davrlari ro'yxatini so'rang. Og'zaki so'raman, yozma ariza bering. Arizada shunday mazmun bo'lishi mumkin: menga pensiya tayinlashda hisobga olingan ish staji davrlari, ularning boshlanish va tugash sanalari, shuningdek hisobga olinmagan davrlar bo'yicha yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Bu sizga real vaziyatni ko'rsatadi. 3-qadam, agar o'qish davri hisobga olinmagan bo'lsa, o'quv yurti yoki arxivga so'rov yuboring. Agar o'quv yurti hozir mavjud bo'lsa, uning kadrlar bo'limi yoki arxiv bo'limiga murojaat qiling. Agar mavjud bo'lmasa, viloyat davlat arxivi, shahar arxivi yoki ta'lim muassasasining voris tashkilotini izlang. So'rovda ism familiyangizni, o'sha davrdagi yozilishi bilan tug'ilgan sanangizni, o'qigan yillaringizni, fakultet yoki mutaxassislikni, guruh raqamini bilsangiz, uni ham yozing. 4-qadam, hujjatlardagi ism familiya farqlarini oldindan tartibga keltiring. Agar diplomdagi familiya bilan hozirgi pasportdagi familiya farq qilsa, nikoh guvohnomasini qo'shing. Agar ism ruscha va o'zbekcha turlicha yozilgan bo'lsa, zarur bo'lsa, notarial tarjima yoki FHD yo ma'lumotnomasini tayyorlang. Bu jarayonni oxirgi daqiqaga qoldirmang. Chunki bitta harf xatosi ham ishni bir necha haftaga cho'zishi mumkin. 5-qadam, pensiyani qayta hisoblash bo'yicha alohida ariza yozing. Faqat hujjatni olib borib qo'yish yetarli bo'lmasligi mumkin.
arizada aniq yozing. SSSR davrida kunduzgi ta'lim olgan davrimni pensiya stajimga kiritish masalasini ko'rib chiqishingizni va pensiya miqdorini qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Arizaga diplom nusxasi, arxiv ma'lumotnomasi, mehnat daftarchasi nusxasi, pasport nusxasi, familiya o'zgargan bo'lsa tasdiqlovchi hujjatlarni ilova qiling. 6-qadam. Arizangiz qabul qilinganini tasdiqlating. Kirim raqami sana. Mas'ul xodim yoki elektron murojaat raqami bo'lishi kerak. Chunki keyin javob muddati qayta hisoblash sanasi shikoyat qilish huquqi aynan shu sanadan boshlab ahamiyatli bo'ladi. 7-qadam. Rad javobi kelsa, darhol taslim bo'lmang. Rad javobida sabab aniq yozilishi kerak. Hujjat yetarli emas, ta'lim shakli ko'rsatilmagan, davrlar ustma-ust tushgan, familiya mos emas kabi sabablar bo'lishi mumkin. Har bir sababni tuzatish mumkin. Qo'shimcha arxiv ma'lumotnomasi olish, hujjatni aniqlashtirish, familiya bo'yicha tasdiq keltirish, yuqori turuvchi tashkilotga shikoyat qilish yoki zarur bo'lsa sud tartibida faktni belgilash. 8-qadam. Yaqinlaringizga yordam bering. Ko'p pensionerlar internetdan arxiv topa olmaydi. Ariza yozishga qiynaladi. Davlat idorasiga borishdan cho'chiydi. Agar siz ularning farzandi, nabirasi yoki qarindoshi bo'lsangiz, bir kun vaqt ajrating. Diplomni suratga oling, hujjatlarni skaner qiling, arxivga elektron pochta orqali so'rab yuboring. Pensiya bo'limiga birga boring. Ba'zan bitta to'g'ri yozilgan ariza pensionerning ko'p yillik muammosini hal qiladi. Men yana bir maslahat beraman. Hujjatlarning asl nusxasini hech kimga topshirib ketmang. Faqat ko'rsatib nusxasini bering. Agar asl hujjat talab qilinsa, qabul qilinganligi haqida tilxat oling. Chunki Sovet davridan qolgan diplom yoki mehnat daftarchasini yo'qotish juda katta muammo bo'lishi mumkin. Demak, hurmatli tomoshabinlar, SSSR davrida ta'lim olgan pensionerlar uchun asosiy yangilik shuki, o'qish yillari pensiya masalasida befarq qoldiriladigan oddiy davr emas. Ayrim holatlarda bu yillar stajga ta'sir qilishi, pensiya qayta hisoblanishiga sabab bo'lishi yoki hujjatlarni tiklash zaruratini keltirib chiqarishi mumkin. Lekin hamma narsa hujjatga, ta'lim shakliga, sanalarning aniqligiga va amaldagi tartibga bog'liq. Mening asosiy tavsiyam, taxmin bilan yurmasdan pensiya ishingizni tekshirtiring. Qaysi yillar hisobga olinganini yozma ravishda biling. Diplom va arxiv ma'lumotnomalarini tayyorlang. Agar o'qish davringiz kiritilmagan bo'lsa, qayta ko'rib chiqishni so'rab ariza bering. Agar siz yoki yaqinlaringiz SSR davrida institut, texnikum, bilim yurti yoki boshqa ta'lim muassasasida o'qigan bo'lsa, kommentariyada yozing, qaysi yillarda o'qigansiz. Pensiya hisobida bu davr inobatga olinganmi yoki yo'qmi? Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarga alohida javob beraman. Video foydali deb bilgan bo'lsangiz, albatta like bosing. Kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangiz, buvingiz, bobongiz yoki pensiyaga yaqinlashayotgan tanishlaringizga yuboring. Chunki ba'zan inson o'z haqqini bilmagani uchun yillar davomida kamroq pensiya olib yurishi mumkin. Novi Tats.